Olam ajoyibotlarini o'rganish qancha ko'p vaqtni talab qilmasin, u ishtiyoqni yanada oshirsa oshiradiki, lekin o'ziga bo'lgan insoniyat qiziqishini so'ndirmaydi. Turfa olam yanada qiziqarliroq ma'lumotlarni mazkur videorolikida sizga taqdim qiladi. Kalamushlarni biz kemiruvchilar sifatida yaxshi bilamiz. Bu kemiruvchilar o'z navbatida chidamli jonivorlar qatoriga kirarkan. Hayron qolmasligingiz uchun shuni aniq ayta olamizki, kalamushlar 5 qavatli binodan pastga qulagandan keyin ham hech qanday talofat ko'rmay, yana o'z yo'lida davom eta olarkan. Biz yashayotgan zamonda shunday mamlakatlar borki, ulardagi taraqqiyotni biz hatto tasavvur ham qila olmaymiz. So'zimizning isboti sifatida mana bu ma'lumotni keltiramiz. Afrika mamlakatlarida qo'l telefoni jiringlaganini faqat 40 ta afrikalikdan bittasi eshitgan ekan. Bu degani har 40 ta afrikalikdan bittasigina ushbu texnika bilan tanish degan gapdir. Gipopotam sut emizuvchi hayvonlar qatoriga kiradi. Buni bilarsiz balkim. Ammo ushbu yirik sut emizuvchining suti qanday rangdaligini bilmassiz. Gipopotamning suti pushti rangda bo'lar ekan. Insonlar sigir sutini ko'p iste'mol qiladi. Bu mahsulot ayni damda kundalik ehtiyojlarimizda asosiy oziq-ovqat mahsulotlaridan biri hisoblanadi. Bilasizmi? Bir sigir umrining oxiriga qadar 200 ming stakan sut berar ekan. Kulguli bo'lsa ham mazkur ma'lumotni keltirish qiziqarli tuyular degan fikrdamiz. Inson o'rtacha hayoti davomida o'z umrini qariyb 3 yilini hojatxonaga sarf qilar ekan. Endi undan ham kulgulisi. Amerika Qo'shma Shtatlarida 911 raqamiga, ya'ni yordam so'rab uradiganlarning 1 yil davomida 40 mingtasi hojatxonada yiqilib jarohatlanib murojaat qilar ekan. Buyuk Britaniyada Direct nomli sug'urta kompaniyasi mavjud bo'lib, u o'z sohasidagi boshqa raqobatchilaridan shunisi bilan farq qiladiki, Direct kompaniyasi sug'urta shartnomasida agar sug'urtalanuvchi boshiga kokos yong'oq tushib ketib jarohatlansa yoki o'lib qolsa, mazkur kompaniya katta miqdorda pul to'lab berar ekan. Vaholanki kokos yong'oqi Buyuk Britaniyada hali bugungi kungacha o'sgan emas. Leonardo da Vinci'ning bahslarga boy Mona Lisa asaridagi ayolning qoshlari nega olinganini olimlar shunday izohlashgan. Bu ayol tul bo'lgan emas. Ushbu davrda Florensiyada qoshlarni olib yurish urfga kirgan xolos.